Amma ki salom dostlarım kanalım yaxşı görürsünüzlər bugünkü videoda PUBG Mobile bizə Tekken'ə 100 hit tarqatıb. Oh my god! Wow! Siz habitiyata mənə kirib o sıralayın buladı. Keyin dostlar ötken video yutuğunu Akobur Shox yutuvarlara 60 yusi sizləyim şunaqa RP yoki 100 yutmoqçı bu sizlər Telegram YouTube kanalımıza abone olup videoya like basıp komentariyaga ID'larini qoldirish istan çıxmasın. Hali katta sovg'alarimiz oldinda. Hop biz videoga o'tamiz. Bu 100 yillarga bizga RP sotmasak bo'ladimi yoki ruletka aylantirsak bo'ladimi? Shularni bilib olamiz. Bu 100 yillarni nimaga ishlatsak bo'ladi? Mana masalan, hozir men shu paytgacha 300 yus oldim bu yerda. Chunki o'yinga kirsam yana 200 yus keladi 5 kundan keyin, yana 200 yus. Mana shu yerda obshe 1 oyda 1700 yus olamiz. Keyin mana bu tarafga kelib qarasak, mana bu yerda 2400 yus beriladi deyilgan. Shunaqa yus. Hozirdan faqat 1700 yus berilyapti. Ya'ni 700 yus qanaqadir sabitga keladi menimcha. Obshe biz 2400 yus mana shu yerdan olamiz. Keyin bularni ishlatishga kelsak, masal pastga tushganimizda PUBG shunaqa bizaga magazin olib keladi. Bu magazinda mana shu setlar keladi. Ya'ni yoniga mana biror narsalar qo'shilsa kerak. Bu yus ga faqatgina mana shu setlardan sotib olsak bo'ladi. RPM sotib olib bo'lmaydi yoki ruletka ham aylantirish narsa qilib bo'lmaydi. Faqat mana shu setlarni sotib olsak bo'ladi. Bu setlar o'z shopda ham bor edi. Shopda serebroga yoki yusiga yoki boshqa narsaga sotib olsak bo'lardi. Bu setlar yangilik emas. Mana masalan, mana shu yerda bor bittasi. Hop, mana shu setda adashmasam 3780 turar ekan. Serebro. Endi qolganda mana bu yerdan kostyum deysizlar, yusining ustiga bossalaring mana chiqib keladi. Mana bu setimiz 100 ga bo'lsa bular 2700 yus. Bu yerga setlardan bittasi keyin mana bu set 1980 yus. Endi bu set ham bordan adashmasam bu ham 2100 pachti. Mana shu setlarni bizaga yangi shopga olib keladi. Biz bu yerga 100 ga sotib olsak bo'ladi. Manimcha 2400 yus yig'sak, obshe bu setlardan bittasini olishga bemalol yetsa kerak deb o'ylayman. Mana bu set masalan, Prince Lyagushka degan. Bu mana 24 ming G turadi. Bu setimiz ham keladi magazinga. Bu setni ham magazinga qo'yib 12 ming G ga olsak bo'lar ekan. Bu set ham qachonlardir 100 ga chiqarilgan. Xo'p, keyin yana shunaqa narsa kelgan. Mana PUBG tarixida kamdan kam uchraydigan narsa yana bitta. Mana AUKT bizaga premiumni bermayapti. Menimcha PUBG devsti chiqishiga ozroq qo'rqqanga o'xshaydi. Mana 3 kun kirganimizga premium kes, 2 kunga klassik kes. In kraska mana yana ko'p narsa chiqarib tashladi. Keyin yana bitta narsa. Agar sizlar olmagan bo'lsangiz. Ha, mana shu yerga kelganlaringda men bu sezon zavetilga chiqdim. O'shaning uchun mana shu yerda hammasini oldim. Sizlar ranglaringa qarab mana shu yerda sizlar uchun kerakli bo'lgan narsalarni o'sarang bo'ladi. Bu yerda men obshe 24 ta bunaqa missiya kartasini oldim. Keyin yashik pripas berdi 5 tacha klassikki kes berdi 2 tacha mana shu yerdan o'sarang bo'ladi. Bu narsalar o'z shu paytgacha men bunchalik narsa kelganini ko'rmaganman. 100 ta chiqishiga PUBG yana ko'p narsalar bizga chiqaradigan yo'q. Video sizlar uchun foydali bo'ldi deb o'ylayman. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish istan chiqmasin. Hammaga kattakon rahmat. Sog' omon bo'linglar.